bismillahi rohmani rohim assalomu alaykum hurmatli ko'rarmanlar haftalik muhim xabarlar programmasini ko'rishlarni qarshialmiz man abdulloh yalqun qadrli ko'rarmanlarimiz bugun ikki ming yigirma ikkinchi yil o'n birinchi dekabr yakshanba har yakshanba kuni atdeganda bir hafta jarayonida bo'lib o'tgan maylivatinimiz sharq turkiston va dunyo xalqaro kun tartibidagi en muhim xabarlarni qisqa analiz shaklda huzuringizga qani undaq bo'lsa oldi bilan bu hafta jarayonidagi ang muhim xabarlarimizga ko'z yugurtib o'taylik mavzularga yaponiya yuqori palatasi uyg'urlar haqida qaror ma'qulladi mavzuli xabarimiz shuna yoshlar sharq turkiston uchun fotiha jamiyasida jam bo'ldi mavzuli xabarimiz va orqidida istanbul sharq turkiston uchun istanbulda sharq turkiston uchun un chiqar namoyishi o'tkazildi mavzuli xabarimiz bo'ladi va mutaxassislar amerika bilan tayvan en nacar ahvalga tayarlık kılışı kerek mavzuluk haberimizin sunumuz. Şunlukla, Engeliye Tayvan'ı kollaşta cesaretlik buluşu kerek mavzuluk haberimiz. Ve Japonya müdafiye çıkımını aşırışını karar kıldı mavzuluk haberlerimiz e, buldu. Ve şunlukla, Şi şey Jinping'in bu dedi ki, Saudi Arabistan ziyareti dikkat kozgu diye mavzuluk haberimiz ve ahırda teşkilatlar birlikte Şi Jinping'in Saudi Arabistan ziyareti hakkında bayanat ilan kıldı ve bütün Türkiye'de Şarık Türkistan için dua ve akbarat ilan kılış yığılışı ötküzüldü mavzuluk haberlerimizin sunuşka sunumuz inşallah. Yani birinci haberimizin başlısı kundakta. <laughs> Japonya Yukarı Palatası Uygurlar hakkında karar makul dedi. mavzuli xabarimiz qadrli ko'rirmanlarimiz albatta bununga o'xshagan xabarlar e, g'arb dunyosida urg'un e, parlamentlarda xitoyning e, jinoyatlari sabablik elinyotdimi shunday qarorlar e, niati e, ham jazo berilyottidi bir tarafdan e, bu xabar yaponiya radio sherkiti n e, h xabarda berildi yaponiya yuqori palatasi e, uyg'ur kishilik huquq masalasida qaror ma'qullab xitoyning sharq turkistondagi

andisha ichida işte ekanligi ta'kidlandi qarorda yana yaponiyanig navatdiki holatni qurol kuchi bilan o'zgartirishnin xalqaro jamiyatga takdid bo'ldi'anliqina etirof qildiaa o'tir qo'yilgan bo'lib ya'ni balkim ang muhim nuqta bolsi kerak bu holatni qurol kuchi bilan o'zgartirishnin xalqaro jamiyatga takdid bi'ldi itiraf etirof qildighanliqqa o'tirg'i qo'yilib yaponiya bu masalda har qaysi davlat hukumatlarini dunyoning boshqa joylarini rozi qilalg'dak Çənçi birlişçi çay qılış ilə birlikdə Yuqur Palata üzvlərinin xitayğı diqqət qılıdığanlığı bildirildi bu qərarda. E, Əbəddəşləşmə nəticəsi çıxdıqdan etən Yaponiya Təshiq İşlər Naziri Ayashi Yoshimasa hökumətin başqa dövlətlər bilan davamlıq həmkarllaşıb qərarı tilığı elinğən məsələlərni hal qıldığanlığını etdən. E, məlum buluşca e, bu Yaponiya parlamentinin ki bu e, qərar məsələsi ilgirmiş Yuqur Palatasında e, yuqur avaz bilan qəbul qılınışından burun i beyjin qishliq olimpik tan harakat yig'inidan ilgari toman palatani mushununga o'xshash qarorni ma'qullashidan keyin buqaim yuqori palatada bu masala o'tirig'a qo'yilib qaror ma'qullangan bo'ldi xo'sh ichkingi xabarimizga kelsak yoshlar sharq turkiston uchun fotih jamiyasida jam bo'ldi mavzui qadrli ko'rirmanlarimiz 24. Noyabr'daki bu ölümçüdeki e, ot paci esi kastellik bilen köydürüp öldürüş e, cinayeti e, yüz bergendiğin kin bütün dünyada elbette Türkiye'de bu kündüdüğü dekta hazır geçe hıl mı hıl faaliyetle namayışla tohtumaya ve dünyanın arkası gelirdi mi şu şekilde devam kılvatudu 4. Dikabr e, Şarp Türkistan yeni nesil har ikkita e, shundaqlab Yaşlar yoshlar İslam islom dunyosini va shunaqlab islom dunyosi ijtimoiy tashkilotlar birligi birlikda barliq yoshlarni va e, uyg'ur xalqini bamdad namizga fotih jamiyasiniki buyoqga taklif qilib sharq turkistonniki e, mayli ulimchidiki pajiada shahid e, bo'lgan qarindoshimiz uchun bo'lsinva hozirgacha jinoyat sababli to'xtamasdan to'xtovsiz holatda o'ldirilayotgan shahidlarimiz uchun duo qilib ham axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazildi aydiganda va duo qilish faoliyati o'tkazildi so'z qilib sharq turkistondagi bugungi ahvolni turkistonniki bo'ldi va boshqalar ham so'z qildi adill bugun to'rtinchi dekabr haqqatan ta bomdaddan boshlab kechigicha xubtan namozidin keyingacha kechki soat to'rtda o'nlargacha davom qildi uzimadi shu kuni yana istanbulda sharq turkiston uchun un chiqar namoyishi o'tkazildi kang ko'lamlik bir e, namoyish bo'ldi bu albatta xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligi shun turkiyadagi fikrni birlik va mjodilmunbiri həm də Türkiyədəki nurgulluqan təşkilatların qatnışı, cəmi 62-nin ijtimai təşkilatların qatnəsi ilə həm xalqımızmı çoxsanda qatnaşdı bu namayışa. Xitayın İstanbuldakı konsulxanası aldı da, namayış çöngütübdikə birləşmə namayışı keçirildi. Bu adamdı, aldı bilən bu otda ölümçüdəki otpaçı əsədə öldürülən Xitayın bu cinayətinə qarşı qatdıq narazılıq bildirişi ilə növbəti ki yanadam mh noroziliklarga qaramasdan xitoyni atalmish yuqumni yo'q qilmiz degan bahoni bilan to'xtovsiz ilib beran bu jinoiy qilmishlarga kuchlik e, radiya berilib norozilik bildirildi e, bu namoyishni işte, oldi bilan pikrni birlikva mujodil mubir raisi kulshad mijon apai e, so'z qilib so'zni turkiya hukumatidan sharq turkistonga bir gruppa maxsus

qilayotgan barlik jinoyatlarni bu o't fojiasining eng oxirida shu virus yuqumi sabablik atalmish virus yuqumini e, e, çe, e, chaklaymiz yuqumning oldini olamiz deb vashiah 4 oydan buyon davomlashyotgan bu qamal qilish siyosatini natijasida kelib chiqqan o'limchi pojiasini pojiasiga paciyesi kelgicha bo'lgan butun jinoyatlarni bir qur aslab o'tib bütün İslam dünyasını Türkiye'nin hareketi ötüşü gerektiği hakkında e, çağrı kıldı sözü de. Ve arkadan Anadolu Cankilleri Teşkilatı Vakalı'dan Harun Şimşek Efendi e, söz kılıp e, Türkiye halkının Şarkı Türkistan'daki e, Hıhtay'ın kırgınçılıkla e, kümülü bülüşü gerektiğini ve şunlarla Türkiye içki işle, e, Türkiye Taşkışlar ministerliğinin bu meselede Hıhtay'a uçuk işbade bildirişi gerektiğini bildirdi. Ve şunlarla namayışta işte, ailesi bu ot Paciəsi şəhid olan Muhammad Qeyrəndişimiz bu yerdə söz qılıb dünyaya xitab qılıb. Növətli özünün Vətənda Xitay tərəfindən tutqun qılıdığı dadəsebə akiləri haqqında dünyanın bunun qiyadam köçə haqqında sual qoyub çağırı qıldı. Və arxadan siyasi partiya rəisləri namayiş davam qıldı əlbəttə. Təşkilat rəisləri ayrı-ayrım söz qıldı və axırda Çarxıqstan xalqının azadlığı Xitayın halaqı üçün dua qılıb bu namayiş E, bu şekilde ahırlaştı. Şu günü keşti yana, e, keç saat 8'de Anadolu Yaşlar Cemiyeti İstanbul Şöbesi Hıhtay Konsulhanası aldı da namayış ötküzüp e, keçide. Katil Hıhtay rejiminin Şarkı Türkistan'daki zulümü tohta digin şu ağrı bilen e, aldı da namayış ötküzülüp köpsanda Türk yaşları ve Uygur yaşları katlaşıp faaliyet e, yani 4. dekabr bütün bir gün Bamdat'tan e, ta keçi geçe bu bilen İstanbul'da e, bu faaliyetler bilen öttemdi. Hoş yeni bir haberimiz geliydi. Ha, Mutakassistler, Amerika bilen Tayvan en naçar ekvalığı tayarlı kılışı gerek. Muzulu haberimiz. Elbette Tayvan Amerika münasebeti yıkılışı. Hıhtay'nın bu rayonda devamlık halette e, vaziyetini e, bu mesele kün iç qaçan düşüb qalğan bir məsələ budur. Gün dedikdə də hər qaysi dünyanı nədil bolsaq bununğa aid bir qənç xəbərini köyməydigən günümüz olmamıs kerak. Bu şundaq nə aytı vəziyyət ciddi tərwiyat edir. Xitay hər zaman bel işləri qedişi mümkün deyə bununğa təyvar məciddi təyarlığı içində onun ihtifaqdıcı olan Amerika mə shu tayyorliqlarnin ichida turyattiamrka Amerika, xabarida berildi bu xabar amrika davlat mudofaa misirli oldini yigirmas ikkinchi yillik xitoyning harbiy kuchi haqida dokulat e'lon qilib bu doklatda xitoy armiyasining tayvanni qurol kuchi orqali birlikka keltirishga tayyorlik qilyotganlii at tayvan atrofidagi harbiy harakatlari va maneverlarning ilgariga qaraganda ko'payganligi va amaliy jang tusiga kirganligini alohida ta'kidladi bu dokulatda. Yani hozir xitoyni qilyotganlarni hammasi amaliy jang tusiga kirdi bu normal bir namoyish nor, normal bir mntuid eshik ketirde amerikani bir qism mutaxassislari harbiy mutaxassislar bu masalada barliq paktlar shuni isbotlaydiki tayvan bo'g'izidagi tinchliq buzilmoqda ta. sheenpan tayvanga hujum qilish niyati bor Washington bilan tayvan butun kuchi bilan eng nachar akvallarga taqobil turish uchu tayyorlik qilishi kerak deb am harbiy mutaxassislar buni daadi yigirma 29 noyabr bashburiia parlamentga yo'llagan xitoyning harbiy kuchi to'g'risidagi doklatimi e, xitoy ikki ming yigirma birinchi yili tayvanga qaratgan siyosiy diplomatik va harbiy besimni oshirali xitoyni ikki ming yigirma bir yigirma ikkinchi yilgacha xitoy armiyasini tayvan atrofidagi ig'vogarchilik va muqimsizlik paydo qilish harakatlari bo'libmi tayvan bilan bo'libmi tayvan talab qilgan hava müdafiye parıklandırış rayonu tajavuz kılış kılmışı Xitayının devamlı kalette ve Tayvan'ın sırtıdaki aralarını ilgili verişini maksat kılgan manevirini öz içi kalgan İğva gerçilik kılmışları şiddet bilen açtı. 2021, Gürüm ben, Şikimaj ikinci bu ceryanda şiddet bilen açtı. Bu hadisler Hıhtay armiyesinin Tayvan'a hücum kılış planı ve iktidarını östürüşke tekhimi tekhirsiz halde tırışı batkallıkının signali de bu şekilde analiz kılınır. <laughs> Şu an ciddi şekilde tayarlı kılınışı gerek. Resmi bir e, cengi tayarlı kılınışı gerek. En naçar halet tayarlı kılınışı gerek teyvan Amerika devam Hoş, yeni bir haberimiz gelsek. <laughs> bu mu teyvan kadar bir haber. İngiltere, teyvanla kollaştı cesaretlik buluşu gerek. Dedi. Kim dedi? Kim e, dedi? bu amerika vaz 6. dekabrdagi xabarda berildi angliya avan palatasi mudofaya komitetining raisi Tobias elivut tayvan ziyoratidan keyin tayvanni rasmiy ziyorat qilganda kekin angliyaning tayvan bilan bo'lgan harbiy hamkorligini ilgari surishda nurg'un izlanishga tegishlik masalalarni mavjud ekanligini so'zladi u o'zini oldingi afta tayvan ziyorati jarayonida tayvan bilan suv osti paraxod yasash turi masalasida hamkorlish haqida suhbatlashganligini o qo'di bildirishicha yaqingi yillardan buyon tayvan xitoyning yaqingi yillardan buyon xitoyning tayvanni qurol kuchi orqali qo'shib olish haqidagi davosi zo'r darajada bu davomli so'zlinayotgan bir masala bo'lganligi uchun undan boshqa xitoynin tayvanga qaratgan harbiy bismi kun sira oshqan Tayvan boğuşi vəziyyət ahvalı və dənizdəki hərbi manevrlərin kəlimi zər daricdə kiñayət diləğan və bu yerdəki Tayvan boğuşi vəziyyət ahvalıdaki bu xil özgürüşlər səbəplik özgür səbəplik Amerika, İngiltərə və başqa qərb dövlətləri Tayvanga bolğan qollaşını gücləyitib, parlament əzalarını, dövlət ərbablarını hətta ki Tayvan bilan birbaşa diplomatik münasibət münasibət qornatqan bu müsümü davamlı qalıqda bulubmu. Nancy Pelosi xanımın ziyarətindən 1 iləm

sizlar angliya harbiy yordam bilan ta'minlagan ta'minladinglarmi yoki ta'minlamadinglarmi tayvan bilan qurolliroq yoki axborotin o'rtoq bahramon bo'lgan bo'lmaganlik haqida so'ralgan savolga shundoq hamkorlashyapmiz deb javob berdi бас bildirilishicha angliya bosh ministri rishi sunakmi yangi bosh vazir bo'lgan angliya bu altın devrinin ahırlaşkallıkını aşikarı otturu koyan Elbette zaman, vakit, hemini körüsünü aldığımız günlerde nimeler oldu. Hoş, devamlaştırayla. Japonya müdafiye çıkımını aşırışına karar kıldı. Mavzulu haberimiz, yani lan adırlı görmelerimiz. Hıhtay'ın şu tecavüzcülükü rayonundaki haddedin eşi sebeplik. Bütün rayonundaki devletler <laughs> bu <laughs> hıl e, cihetinin özünü küçüğe yetişken bütün küçüklerin tırışı var. Fransiya Xavar e, radiosundan ki 6. dekabirdeki Xavar'da belirli bu haber. E, yapınya hükümeti 23 yıldan başlayıp 5 yıl içinde tahminen 43 trilyon yen umumi müdafiye hamçotunu e, müdafiye kısımlarının tayyarlıq planı'a kirgüzüşünü makullığa. Yani bu planı, planı kirgüzgen. Bu mevlağını müdafiye əslahaları ve başka buyumlarına şiltiş belgilenir. Evet mudobiya qismlarini hamo ia ikki ming o'n to'qqizinchi yil ikki 2023 yigirma uchinchi yildiki taxminan yigirma yetti trillion to'rt yuz yetmish milliard yi' selashtirganda bir yarim hassa oshqanliqyani qirq 43 milliard 43 uch trillion ying'a chiqarib e, bu besh yilliq oldimizdaki 2023 ming yigirma uchinchi yildan boshlab bshyilihamd

davlat mudofaya vaziri hammada bosh vazir kishida bilan ko'rishib bu xil tadbir bilan mudofaya iqtidorini zo'r darajada kuchaytgii bo davlat mudofaya vazirati va qoinish qismlari mazkur mablag' bilan o'z vazifasini muvofiq darajada ado qiladii bildirgan ma'lum bo'lishicha yangi davlat bexatarlik strategisia kab yig'indi tamomlandiegan bu nishonning muddati 10 yillik bo'lib oldingi 5 yillik mudofaya chiqimini muqumlashtirish bu umumyuzlik umumyuzlik shaklda tamomlandgan yuqoridaganimdek xitoy bunga qanday norozilik bildi degandi xitoy darhollam bu xabar o'tir'u tusha tushmay xitoy rejimi xitoy tashqi ishlar ministrligini bayonatchisi mbayonatchisi muxbirlarni buyda rasmiy e, muxbirlarni kutib o'lish yig'inida muxbirlar so'raydi buyoda yaponiya a shundoq mudafaia hamkoini oshirdi buna xitoy qanday qaraydi degand ekin javob began shu javobga qarab boqayli oltinchi dekabr yaponiya <laughs> muda bu Xitoy deydi xitoydaediku mudofiya mudobaia hamjotuda 10 yil uzluksiz oshiryodi yaponiya yana hadisli rayonning vaziyatini ko'p turganligini yaponiyanin harbiy kuch jihatdan bo'sish hosil qilishni ko'zlayotganligini bu ekanligini. Sen kanligini san butunla davlatlarning hammasiga ko'zingni tiksan nshigini oldia bghmde numus qilmasin bundaysa uning kedin boshqalarni bundasa bu osiyodagi şey qo'shni davlatlar va xalqaro jamiyat yaponiyani maxsus mudobiyani saqlaydian saqlay olmaydiganli tinich taraqqiyot yo'lida minishda chintura olmaydianlidan turalaydı qattiq gumonlanayotganligini bildiribnimadegan yani kulkiliaya dunyoda yani butun nomssizlin qilayotgan bu xitoy turib boshqalarni xitoyga qarshi o'zini mudofya qilish uchun tirishiyotgan bo'lganda o'zi qilayotgannmus boshqalar choplab qo'ya oladimishunashu darajada yana so'zni oxirida yaponiyaga tasdid selib yaponiya tajovuzchilik tarixi ustida astaydil o'ylanib osiyodagi qo'shni davlatlarda bexatarlikka ko'nil bo'lib harbiy bexatarlik sohasida so'z harakati ehtiyotjan bo'lib paydliq ishlarni ko'proq qilishi kerak deb dars berishga tirishdi

uch chong yig'in bir vaqtda o'rlashtirilgan бүтін arabiston butun arab dunyosini paris qo'ltiqi eng boy arab davlatini hammasini yig'ib buyorda xitoyni oldiga akib began bo'ldi ko'rnishda mayli kutib olishdan tatib yig'in echilishi hamma narsada

yigirma to'qqiz milliard dollardan ko'proq shaklda e, e, iqtisodiy shaklda butun soha yashil energiya dro quyosh energiyasi uchur texnikasi bulut mulzimai asosiyatan bu davlatlarniki butun aloqishlar hammasi xitoyni changilda desak bo'ladi transport meditsina sanoat to'ralg'o nurg'un yangi shaharlarni qurilishi degandek so'zlab tugmaydigan darajada kelishimlar kılınıp şu şekilde 20 yıldım bir an Saudi'nin ki bulup mu Saudi Arabistan'ın ki hıhtay bilen boğan münasveti alayda təkilini ki Saudi hemimiz bilimiz Arab devleti alışıydı ki küçük devlet boğalıq için bir yerde hemimizini toplayıp bu yığın ötküzülüken bu dendi. Hoş, hem de bu şu, şu haberler için de nezir sağsak, hem en içinişlik diyen noktalarımız, Yəni bu dərcidə bexutluq, yani barlıq, məyli barlıq e, sözləri bolsun. Ərəb rəhbərlərinin qılğan sözləri bolsun. Şunçu bala e, bugünkü vətənimizə kinayətlərini, ki, Fərislammaçlığı, elilmaslıqı. Biz Xitayıninki e, bütün cinayətlərinin əməli əhvalını biz bilmişik. Biz bəkirlik içindəyik bizamdı. Nə Nür, üçün Nurgun çağırıqla yığınğın beş idimi, yığıncı yarıyandımı? biz ei birdan turib бұл oxiri tashkilotlar birligini chaqiriqini bulag'ima quloq siylinmagan bo'ldi natijada amdumu shu shaklda atalmish bir balvoq bir yo'l siyosatni oxirgi bayonotnomadimi yig'in tugagandan keyingi bayonotnomadimi butunlay barliq arab davlatni qo'llaydiganligi takidlandi mu shu pilan bilan xitoyning qanchalian davlatlarni qariz poturg'anligini bilamiz va nurg'un davlatlarning beshig'a bo'ynig'a yugansaganligini bilamiz maxfiy bir ish emasi bu amdi began xitoy arab davlatlari amerikaning oldida ho'kirayotan o'yi bu teshikdin qaraganda yo'lvostak amiiyat bir yol yo'lvosta ekanlig bo'lgan bu xitoyga ichi bo'sh churik tushurib ketgan bir xitoyga ishinib qoldi ajoyib ishandam tshtn dekan bu jinoyat mashina so' ketgan jinoyatnin butun jinoyatlarni beshi bo'lgan xitoyning hech bir jinoyatini qilayotgan ishini tilg yib qo'ymasdan va xitoy shuncha valoetiyo xitoyni shu davlatlarni arab dunyosidan bizsbo'lsin qanchalik xitoyni ehtiyoji qilganligi arab 151% yuzda ellik bir psent o'zini xitoyni cheteldanyuz ellik bir prersentini bu shundoq turib normal bir gap qilqan bo'lsimi xitoy albatta oldi yani, ayniga qarab ish qilgan bo'ladi arab davlatlari birlikda bir ovoz chiqirib diyadigan bo'lsa bizni maslimizni nur'un masila o'zgargan bo'ladi ammo bu shaklda bo'lmadi qaaymiz albatta bu davlatlarni arab davlatlarinin uzun yildan buyon xo'jayinlar bo'lgan bu amerika xitoy bilan bunchaik yiqillashisa qonchalik qarab turdi naa ruxsat berdi albatta buni vaqt ko'rsatudi xulosa qilganda mu shaklda biz uchun arab davlatlari uchunmi kalgusini yiroqni ko'rgan vaqtida b oldidai faqat go'shniham ko'ra sirtdiki volvonlini ko'r Lakin yeyraqni gözdigi vaqtda özləri üçün maqancıdagi xəterlik bir addımla basqanlığını bilməy qaldı bu qardaşlarımız əfsus. Təşkilatlar birliyi Şeyximponun Səudi Arabistan ziyarəti haqqında bəyanat elan qıldı, dedik. Bunumı deyə deyəli abay diginəm də. Ziyarət başlanğan haman e, təşkilatlar birliyi, xalqara Türkistan təşkilatlar birliyi bəyanat elan qalandı. Bu yerdəki vətənimizi qılıb atğan barlıq irqiyqirg'inchilik jinoyatini <gülhally parfois> tun lager siyosatini hozirgi yuqim masalalarni butun ishlarda xitoynan barliq bu jinoyatlarni o'tkazayotganligini bildirib islom arab islom allarga jiddiy chaqiriq e'lon qilib chaqiriqda xalqaro jamiyatdaki davlatlar va organlarni sharq turkistondaki buvaziyatga qarata bir qator tadbir va usullarni qo'llanganligi butun jinoyatlarni sí sanab bo'libh butun xalqaro jamiyat nurg'un tashkilot organlar nufuzuq Bu Xitayın qılıb atdığı istirib qarda bir qətli tədbir və usulları qullanatdı hazır. Xitayğa hər xil cəza və embargoları yürgüzdürürdü bu dövlətlər. Əməl İslam dünyasının ən səjgur olış kərak bolğan məsələlər bulu həməsi. Bu məsələyə sukut qılınmasılıq kərak deyə çağırıq qıldı. Şunaqla Şərq Türkistan xalqının Ərəb İslam əlldəri ilə dünya qarışıq əqida tarixiy munosabatlarni borligi saudiya arabiston podsholiqini o'z ichiga olgan arab davlatini xitoy bilan bo'lgan diplomatik munosabatini nai qisqa ekanligi ammo xitoy bo'hu ikki ming yildan ortiq biznin tariximizda noit qisqa ekanligi arab allirni xitoyni haqiqiy shaklda tushanmaydiganli xitoyning o'ttir shariq va har qaysi arab davlatlarida har xil nomlar bilan ilib berayotgan barliq harakatini amiliyati mazkur davlatlarning siyosiy iqtisodiy sohasiga sinib kirish uchun ishlatgan bir vosita ekanligini ta'kidladi bayonotda bu sababli saudya arabiston va boshqa arab davlatlarinin xitoy bilan bo'lgan ikki taraflik munosabatlarda sharq turkiston masalasiga va u yerdagi qiyrindas shirnisal qaramasligi kerakligi buni chuqim tig' ilishi Dünya miqyasında etiraf edilən Xitayın Şərq Türkistanıki irqi qırğınçlıq məsələsinin çuqum Xitayın yüzüyə sədilməsi bu məsələyə etibar edilməli olduğunu tələb edib bəyanatını elan edən bolsam, mənim əfsus ki bu çağırıqlara yuqur diginlə qulaq saldığım bir asından çıxqını ağlınımı da görmüdür. Lakin əlbəttə hərəkət bizdən, nəticə Allahdandır. Biz faqat yatküzdükmü so'raiz albatta bular behutliqqa tushib e, bugun manfaatlar uchun dushman bilan o'ltirgan bo'lsimi albatta har davlatnin munosabati e, bo'ladi e, bo'lmasi butunlay ozeo demaqchi emasmiz albatta uyg'ur xalqi lekin mshunchalik aqlli narsaga e'tibor berilmagan bo'lsa albatta bizni yatkizish butun tashkilotlar bo'lsin uyg'ur xalqidan bu talab qilindi yotkizdi ularni anglab anglamaslikka bizdin ibret elib ammastıqi ulaqaqaməsla onun nəticəsini məydə dünyada olsun və ya ki axirətdə olsun hətta şu bəyanatda resullullahın o böyük məşhur hədisi ilə hədisə əsiltilib çağırılğıntı müsəlmandan müsəlmana qeyrəndişik eləki əsla onun üzünə zulm qoymaydıq Allah qabrı daşmaz və axirətdə şundaq bolğan bolsun qulaq silinmədi nəticəsini əlbəttə bu axirəti törüdü bunun da əlbəttə işiniz lekin biz to'xtamasdan harakat qilishga mukallaf xo'sh yana bir xabarimiz kelayli butun turkiyada sharq turkiston uchun duo va axborot e'lon qilish yig'ilishi o'tkazildi mavd ko'rmadirmiz xo'sh amdi ddya'ni yigirma to'rtinchi noyabrdan boshlab hozirgacha her gün digüdek uya bir yerde her hıl faaliyetle ötküzülüp e, Şunun cümlesinin yani bir çoğun tipteki bir namayıştı işte bu mu? 9. dekabr Halkara Şarkı Türkistan Teşkilatlar Birliği e, ve İHA'a ve Hıbı birlikte uyuşturuldu e, bu faaliyet. Şarkı Türkistan üçün avazını çıkar şu ara bilen Türkiye'nin bütün Türkiye'nin kıyası da. Türkiye'nin 81 vilayeti var. yetmish yetti viloyatda mazkur viloyatning eng chong jomiylarida juma namozdan keyin ham sharq turkistondagi shehidlarimiz ulimchiniki qatlioda o'lgan shehidlarimiz e, bo'lishi bilan birga butun hozirgacha xitoyni jinoyatlari bilan şehit o'ldirilgan shihid qilingan shehidlarimizga duo qilish va xitoyni jinoyatlarni tirg'aib axborot yani e'lon qilish yig'ilishi yetmish yetti e, viloyatda o'tkazilgan istanbul turkiyadaki ang chong e, viloyatdan birisi bo'lish e, supti bilan istanbulda faqat e, bir yarlama emas markaz fatih jamiasida istanbuldaki juma namozdan keyin buyeda bo'lgan bol istanbuldaki har bir rayon masalan kuchuk chekmaja rayoni degandek har bir rayonniki shu rayonni chog jamasidemi juma namozidan keyin ham axborot e'lon qilish ham duo qilish faoliyat o'tkazildi degandak yetmish yetti viloyat poytaxtd anqaradagi chong jamiyga qaraydigan bo'lsak aqaradiki e, Hacı bayram Veli malia juma namozdan keyin chiqib bu yerda o'tkazilgan oldi bilan duo qilindi butun sheidlarimiz uchun xitoydan halok bo'lish uchun xitoydan bu jinoyatlar til qilinib duo qilindi oldi bilan orqadaniy xitoydan jinoyatlarni tunishturib qaysi darajada butun islom dunyosini ko'ziga qarab turib islom dunyosini qandoq aldovat qildiqi islom dunyosini budan chuqum harakat qilish kerakligini tilg'a ilib har birsi chuqum aqlli qildigan harakat bo'lishi kerak quruq gapni sotmaslik kerakligini tilg'adi turk jumhuriyatlarini hamtil'butun turk jumhuriyatlarini harakatga o'tishga chaqiriboo'zinglarni yildizi bo'lgan uyg'ur turklarni uyg'ur qarindoshlarni beshig'i kelgan bu paça əvşün nəmin üçün kim durursunuz nəmin üçün gap qılmazsınız dəsturmaysınız nəmin üçün uyğurlar sizlərin diskminlərmi sizlərin tarixiñlərmi uyğurlar uyğurlar siz yizlanmaydığın dərəcədə bu qeyrəndashtırılanı təşləb qoyan sizlər degan şəkildə xitab qıldım. Hmm. Arqadan Xalqara Şərq Türküstan Təşkilatları Birliyi rəisi Hidayətullah Oğuzxan əfəndim bu yerdə yenə söz qılıb vəziyyətin intay təxirsiz ikənlikə Türkiye İslam Dünyası Centrum hareketine ötmüşe gerekliğini telgaldı. İstanbul'daki haberati ilan qilish yığılışıgı kelsək, cümənamızdən kin İha insani yerdən məxbərəisi başqatıbi başqatıbi Durmuş əfəndim Durmuş əfəndim söz qılıb Durmuş Aydın axborotchilarga <laughs> muxbirlari muhbirlar <laughs> qatnashgan bayonot <laughs> e'lon qildi bayonot e'lon qilishi bilan boshlandi u so'z yana butun shu xitoyning barliq jazo lageri hozirgi yuqumi maslisi bilan qamol qilish barliq jinoyatin til qayilib ang aqlli insonning ang aqlli huquqini dafsanda ajoyib iyg'ir darajada dafsanda qilinayotganligini <laughs> ta'kidlab chuqum turkiyaning hay'at avatishi bu hay'atning ichida biz insoniy yordam tashkiloti bian bizi shu hay'atning ichida yar elishni talab qilamiz deb o'zini talabini yana bir qatam ta'kidlaymiz buyerd ham yerlik ham xalqaro jamoatchilikka sun'an bo'ldi so'zini va butun tashkilotlarni kichlik tashkilotlarni jasur qadam etishga kuchlik qadam besishga chaqirdi İslam eller nasıl kütür ve galakana ayıp dedi. cemiyeti idare hayat edersi hem e de söz kalıp umu okşayalım. Bütün Şark Türkistan'ın Şark Türkistan'ın ümmetin bir parçası işkelle bütün ümmet İslam dünyası çokum özünün meselesi ki karşı işkelle bu meseleye takip dedi. va arqadin sharq xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligi vakalidan sharq turkiston inson aqlini ko'z tushjamiyiti bosh kotifi abdulahad udun apani so'z qilib butun turk millatining ot yurti bo'lgan sharq turkistonning navbat pojiasini tasavvur qilugsiz daraja ekanligini bir birlab tilg'aelib uyg'ur xalqini kutdiana faqat borliq dunyodin va Fakat uya bir yada e, sılık sıpayı ayıpla koyuş, narazlık bildirişlerimiz belki ameli hareket işgirlikini bildirdi. Arkadan e, İHA Yaşlar Grupı Sıra İsmi Muhammed Çimen başlığı kadar Şark Türkistan halkı üçün e, Küçük kılındı. Küç kuvvetimizden birleşişi üçün, Hıhtay'ın halakı dua kılınıp e, programma e, bu şekilde e, dua kılgandıyken e, en İslam dünyasındaki en güçlü

tegishli qadamlarni besishi kerakligi haqida so'z qilib bu faoliyatnti go'zal shaklda oxirlashdi demak qadrli ko'rirmanlarmiz mu shaklda bugungi bu haftadagi xabarimizbux har xil ba'zida ko'imizni erim qildig'an ko'nglimizni biroz yuqoridagi xabarlarga o'xshash echindirdigan mazmunlan bu hafta ko'p bo'ldi lekin deganimdek hech bir zamon har qanchalik har qancha qiyin vaziyatga sharoitga duch kelsak bizni umidsizlikka tushkunlikka olibradigan ba'zi bir ishlar yuz bersimi aslo va aslo voz kechmasligimiz davomli holatda b qarindoshlarimiz deyil bizni yolg'iz tashlab qo'yilish qo'yishlarga uchrasakmi biz to'xtamasdan o'zimizning haq davosida to'xtovsiz holatda kech kunduz qo'limizdan kelgancha harakat qilishga majburmiz bu bizning eng aqlli vazifamiz deb bilishimiz kerak chunki vatanimizdagi u bechora xalqimiz shuncha vola zo'rliq qiyinlik ichida o'zining xohlagan vaqtda kelib ilib ketilishi yo'qotilib qutilib o'tishi yo'q o'tishi öldürülüşe hem beni köz aldığı ep koyup durup nurgun sözlerini kılıvat kalıqını işte mavi çürbatlardan köyüp durmadığımız. Aşı şunu kılıvatı da erken dünyada bizler nimilerini kılışımız gerek. Bu elbette her birimizde teyişlik cevap çıkıdı bunu oylanan vaktimizde. Allah ömür verse yani bir ayeti günlü haberimizde hep de ahirde hep de haberimizde köylüş aman bu ağaçlar مشاهدة خوش لشيله السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته